nasiya savdoda kelishilgan <caniser> pulni vaqtidan oldin to'lasangiz o'n foiz chegirma qilamiz deb savdolashsa bo'ladimi bismillah <253negadis> alhamdulillah vassallotu vassallam ala va bad bu narsa o'zi bo'ladi deb ulamolarni bo'ladi degan fatvosini aytganmiz bunda ya'ni bu narsada rasululloh sollallohu alayhi vasallam bani nodirni odamlarini chiqib <can> ketishda <Emperor> <cor antenna> aytgan paytda musulmonlar bilan o'rtalarida oldi berdilari <caniser> bo'lgan keyin ular biz ketyapmiz deganda bo'lmasa hozir narsasini bersinda bir o'tinglar degan ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'shanda aytganlarki oldinroqdan bersin sizlar o'tib beringlar degan aynan shu narsa ya'ni oldinroqdan e, bir narsani masalan sizga ming so'm berishim kerak bo'lsa olti oydan keyin berishim kerak siz aytasizki hozir ber menga ming so'm emas menga sakkiz yuz bersang bo'ladi roziman ikki yuziga hozir bersang ikki yuz o'taman desa mumkin bu narsa ya'ni bu narsa o'sha shar'an harom qilingan narsaga kirmaydi ollohu alam